Buxoroda yangilik, eksklyuziv dekor panellar оптом narxga restoran, гостиница, premium segment, bino inshootlarga, kvartira, uchastka. Ketdik, обзор ni qilamiz. Штукатурка, обой, шпаклёвка dan charchadingizlarmi? Shunday g'ishtni ko'tarasiz, to'g'ri devorga ushbu обой larimiz yopishtiriladi, azizlar. Hech nima kerak emas. Штукатурка ham kerak emas. Turli xil dekor рисунка lar restoran uchun, kvartira premium, uchastkalar uchun однотонный, бамбуковый, ana bunaqa каменный, любой xil, 100 xil бамбуковый dekorlarimiz bor, azizlar. Magazinimiz оптом narxlari Toshkent bilan birga bir narxlari, azizlar. Buxoro shahrida yangilik, birinchi marta Buxoro shahrimizga, azizlar, ko'ringlar, panel, turli xil panellar ana. Panel hech nima kerak, arzon tushadi. Штукатурка dan ham arzon tushadi. Mana yengil, man o'zim ko'taraman ana. O'zim ko'taraman. Yengil panellar, turli xil рисунка, turli xil rang, azizlar. Ana yetmaganida ana bunaqa перегородка, деревянный перегородка. Ketdik, ikkinchi qavatga ham tovarlarimiz bor, ikkinchi qavat chiqamiz. Turli xil ranglar mavjud, azizlar. Hatto dizayner usta ham topib beriladi, azizlar. Xohlagan ranglaringiz mavjud, azizlar. Aksessuarlar ham mavjud, azizlar, aksessuarlar. Turli xil aksessuar подборка qilib beriladi binoyingizga, kvartirangizga ham usta ham topib beradi. Оптом narxlari, azizlar, оптом. Камень ni qara, biti камень. Xo'p, lokatsiyasini aytaylik, buni keyin aytamiz ofisga. Lokatsiya ana bu Hazrati Imom darvozasi, asosiy darvozasi ro'parasi Hazrati Imom. Ana bu yerga Kolxoz bozor yo'nalishi. Hazrati Imomdan Kolxoz bozor yo'nalishi. Shoshilinglar, Buxoroga birinchi marta.